Assalomu alaykum. O'zbek va jahon sportda sodir bo'lgan eng muhim yangiliklar bilan tanishing. O'zbekistonlik aralash yakka kurash ustasi, sobiq UFC jangchisi Mahmud Muradovning keyingi jangi borasida ma'lumot berildi. Hamyurtimiz 21 sentyabr kuni Octagon MMA 61 turniri doirasida jang qiladi. Ushbu oqshom Chexiyaning Brno shahridagi Winning Group Arena majmuasida tashkil etiladi. Hozircha Muradovga kim raqiblik qilishi e'lon qilinmagan. Xabarlarga qaraganda hamyurtimiz Octagon MMA'dagi ilk jangini ushbu liganing o'rta vazn toifasi chempioni Patrik Kinchliga qarshi o'tkazishi mumkin. Muradov 2019-2024 yillar davomida UFC'da jang qilib, 4 ta g'alaba va 2 ta mag'lubiyat qayd etgan. Xabar berganimizdek, 27 iyul kuni AQShning Michigan shtati, Detroit shahrida prof boks oqshomi tashkil etiladi. Oqshom doirasida super yengil vazn toifasida IBF kamari uchun sobiq da'vogar hamyurtimiz Shohjahon Ergashev ringga ko'tariladi. Unga o'sha kuni amerikalik Julian Smith raqiblik qiladi. Ergashev mazkur jang uchun vazn tashlash jarayonini boshlab yuborganini e'lon qildi. Ma'lumot uchun Smith prof ringda 10 ta jang o'tkazib, ularning 8 ta bahsida g'alaba qozongan, 2 marotaba mag'lub bo'lgan. Shohjahon Ergashev esa 25 ta jangning 24 tasida g'alabaga erishgan, bitta jangda esa imkoniyatni boy bergan. O'rta vazn toifasida UFC jangchisi asli chechenistonlik, hozirda Birlashgan Arab Amirliklari sharafini himoya qilayotgan Hamzat Chimayev mashg'ulotlarga qaytdi. U Dubay shahridagi Tiki MMA zalida o'zbekistonlik Husan Majlimov qo'l ostida shug'ullanmoqda. Chimayev Dubaydagi mazkur zalda qariyb 1.5 yildan buyon yig'in o'tkazib turadi. Uning keyingi jangi oktyabr oyida tashkil etiladigan UFC 308 turnirida bo'lib o'tishi kutilmoqda. So'nggi janglarni boksda sobiq jahon chempionlariga qarshi o'tkazgan Francis Ngannou yana qafasga qaytyapti. Ngannouning PFL ligasidagi debyut jangi bo'yicha muzokaralarning so'nggi bosqichi ketyapti va yaqin kunlarda promotion tomonidan bu haqda rasman e'lon qilinadi. PFL vitse-prezidenti Ray Sefoning shaxsan o'zi ushbu jang yuzasidan intervyu berdi. Biz bu jangni muhokama qildik. Francis Ngannouning o'zi ham bir necha haftadan beri Las Vegasdagi zalda mashg'ulotlarni o'tkazyapti. Nima, qayerda va kim bilan biz tez orada jang bo'yicha rasmiy xabar beramiz, dedi Sefo. Bundan bir necha kun oldin kamerunlik Vahshiyning murabbiyi Erik Niksik ham shogirdining yil oxirgacha oktagonga qaytishi haqida xabar bergandi. Oktagon liganing o'rta vazn toifasida vaqtinchalik chempioni Islom Boltayev qozog'istonlik chempion Murat Abdurahmanovga qarshi jang qildi. 5 raundga mo'ljallangan to'qnashuv dastlabki raunddayoq hamyurtimizning nokautli g'alabasi bilan tugadi. Shu tariqa Boltayev oktagon liga chempioniga aylandi. Oktagon liganing yubiley turnirida qozog'istonlik Mahir Mamedovga qarshi oktagonga chiqqan vatandoshimiz Shohasan Mirzamatov faoliyatdagi 13-chi g'alabasini tantana qildi. Mirzamatov 2-chi raundda raqibining qorin qismiga kuchli zarba yo'lladi va Mamedov nokautga uchradi. Qayd etilishicha, Xalqaro Olimpiya Qo'mitasi tomonidan Parij Olimpiadasida neytral maqomda ishtirok etishiga ruxsat berilgan 15 nafar rossiyalik sportchi musobaqaning ochilish marosimida ishtirok eta olmaydi. Buning sababiga oydinlik kiritilmagan. Javohir Sindarov shaxmat bo'yicha an'anaviy tarzda o'tkazilib kelinayotgan Title Tuesday onlayn turnirining g'olibiga aylandi. Yosh grossmeysterimiz musobaqaning kechki dasturida 11 imkoniyatdan 10 ochko to'plab turnir g'olibi bo'ldi. 2-chi o'rin jahon tojdori norvegiyalik Magnus Karlsenga nasib etdi. E'tiborlisi, Sindarov chempionlik masalasini hal qilgan partiyada aynan Karlsenni mag'lubiyatga uchratgan. Javohir Magnus Karlsendan tashqari Alexey Sarana, Andrew Stang, Levi Rosman singari taniqli grossmeysterlarni ham yenga oldi. Og'ir atletika bo'yicha Olimpiya o'yinlari va jahon chempioni Ruslan Nuruddinov bokschimiz Bahodir Jalolovning Parij Olimpiadasidagi imkoniyatlari haqida gapirdi. Bahodir Jalolov yetuk sportchi. Unga Olimpiadada qiyin bo'lmaydi deb o'ylayman. Agar u o'zligini saqlab qola olsa, qiynalmaydi. Chunki Bahodir raqiblaridan bir bosh baland. Hozirgi holatda uni kim mag'lub eta olishi mumkinligini bilmayman. Faqatgina qozog'istonlik sportchi bo'lmasa, uni ham bilmadim, deydi Ruslan Nuruddinov. 26 iyul kuni Fransiya poytaxti Parij shahrida 33 yozgi Olimpiya o'yinlari rasman start oladi. O'zbekiston hukumati musobaqada g'olib va sovrindor bo'lgan sportchilar uchun mukofot pullarini e'lon qilgandi. Unga ko'ra, oltin medal egalariga 200 ming, kumush medal sohiblari 100 ming, bronza medalini qo'lga kiritgan sportchilarga esa 50 ming dollar mukofot pullari taqdim etiladi. Quyida bir qancha mamlakatlarning g'olib va sovrindor sportchilariga ajratgan mablag'larini ko'rishingiz mumkin.
FIFA'da terma jamoalar reytingi yangilandi. Yangi reytingda yetakchi o'zgarmadi. Argentina 1-o'rinda qoldi. Top 10 talik bilan tanishing. 1-o'rin Argentina, 2-o'rin Fransiya, 3-o'rin Ispaniya, 4-o'rin Angliya, 5-o'rin Braziliya, 6-o'rin Belgiya, 7-o'rin Niderlandiya, 8-o'rin Portugaliya, 9-o'rin Kolumbiya, 10-o'rin Italiya. Osiyo terma jamoalari orasida O'zbekiston 8-o'rinni egalladi. Umumiy reytingda esa bir pog'ona yuqoriladi. Yaponiya 18-o'rin, Eron 20-o'rin, Janubiy Koreya 23-o'rin, Avstraliya 24-o'rin, Qatar 34-o'rin, Iroq 55-o'rin, Saudiya Arabistoni 56-o'rin, O'zbekiston 61-o'rin, Iordaniya 68-o'rin, Birlashgan Arab Amirliklari 69-o'rin. 11 avgust kuni Qirg'izistonning O'sh shahrida MMA bo'yicha Open FC 45 turniri tashkil etiladi. Ahamiyatlisi musobaqaning markaziy jangida hamyurtimiz Jahongir Jumayev oktagonga ko'tariladi. Yarim o'rta vazn toifasidagi Grand Prix finali chempionlik jangida Jumayevga qirg'izistonlik Nurjigit Akonov raqiblik qiladi. Ma'lumot uchun Jahongir Jumayev faoliyat davomida 15 ta jang o'tkazib, 11 ta g'alabaga erishgan va 4 ta mag'lubiyatni qabul qilib olgan. U so'nggi jangini UFC sobiq a'zosi Andrey Fialoga qarshi o'tkazib, 1 raunddayoq nokaut orqali g'alaba qozongan. Uning raqibi Nurjigit Akonov esa hozirga qadar 4 ta jang o'tkazib, ularning barchasida zafar quchgan.